Rasmi iş joysiz. İpoteka kreditini olish biz bilan oson. G'iybatga qolgan ayol. Ha. Bemorlardan vaqtida xabar olinglar. Tozalik, gigiyenaga e'tiborli bo'linglar. Ha. O'sha odamni dorilarni vaqtida bepul beravering. Hech kimi yo'q ekan. Bo'ldi, tushundim. Yaxshi ishlaysiz. O'zim ham 2 kundan keyin chiqaman. Seminarni o'tkazib olay, xo'pmi? Mayli, sog' bo'linglar. Yaxshimisiz qo'shni? Yaxshimisiz? Voy ey, ana juvon kelyapti. Uyalmaydi ham. Boshida eri yo'q, tirjib kelishini qarang. Gapirmang. Shu ayol mahallamizga keldi, meni tinchim yo'qoldi. Axir bu uyga yetgan qizlarimiz bor. Buni yurishtirishdan o'rnak olib qolmasa go'rgaydi. Yana vrach ekan, tovba. Tovba qilsam. Qiladi ham hali. Doim qo'lida telefon. Bemorlarni rosa shilsa kerak-a. Kim bilan gaplashadi? Xudo biladi. Gapirmang. Har kuni har xil mashinalarda keladi. O'zim ko'rdim. Yo'g'i? Assalomu alaykum. Isib ketmayapsizlarmi ishqilib? Yo'q, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Yo'q, sal qinginada o'tiribmiz. Mayli. Yaxshi o'tiringlar. Xo'p. Momlasini qarang buni. Kesatig' ortiqcha buni. Yo'qotish kerak bunaqalarni. To'ppa to'g'ri. Bular juda xavfli bo'lishadi. Mana shu ketishda bir baloni boshlaydi bu juvon. G'iybatchilar. Bularni boshqa qiladigan ishi yo'q. Uyinga kirib, bola chaqinga qara. Ko'chada o'tgan o'rog'ini, ketganini ketmonni olmay. Alo, yaxshimisiz? Ha, bugun kelmay qo'ya qoling. Ertaga gaplashamiz. Hozir qo'shnilarim turishibdi. Sizni ko'rmay qo'ya qolishsin. Mayli, unda klinikaga olib borib berasiz ertaga. Ha, rahmat. Bila bo'ladimi? Bu shpionlar yana gap tarqatib yurmasin. Otabek, yaxshi o'tiribsan, o'g'lim? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Zerikmadingmi? Yo, zerikmadim. Oyjon, sizga bir gap aytsam, xafa bo'lmaysizmi? Yo'q, aytaver, bemalol. Tinchlikmi? Yon qo'shnimizda o'g'il Sancha sizni yomon dedi, yomonladi. Uni urishdim. Kim uyga kirib oldi? Oyjon, siz yomonmisiz? O'sha bolachi bekor aytibdi. Mayli o'g'lim, sen xafa bo'lma. Men o'zim uni oyisi bilan gaplashib qo'yaman. Kim o'g'li ekan o'zi? Mubaray xolani. Men senga o'zim shirin ovqat qilib beraman, ketdik. Qani yur uyga. Ikkalamiz birga ovqat qilamiz, xo'p? Xo'p. Jonim bolam meni. Ana, ketyaptilar yana, oy pari. Ana, yana ketyaptilar, xonimcha. Turishini qarang, beo'xshov.
Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshimisiz, Aylani? Ha, ishga ketyapsizmi? Ha. Sizlarga o'xshab bekorchi emasman. Xayriyatki ishim, yumushim bor, pul topaman. Voy, biz ham bekorchi emasmiz. Erlarimiz pul topadi bizni ham. Unda hech bo'lmasa eringizni topganini halollab yilar. Ko'chada makon qilmay. Birovni g'ibat qilib o'tirguncha ishlaringizni qilsangiz bo'lmaydimi? Hey, og'zingizga qarab gapiring. Kecha kelib olib nima bizgacha? Popsa qilasiz? Yangi qo'shnisiz-ku? Salmindo o'ylabroq gapiring. Muomalangizni qarang. Uyaling. Yoshingiz katta. Bu yerda o'tgan ketganni ig'vo qilmay, o'g'lingizga tarbiya bering. Mushtdek bolaga birovni yomonlab o'tiribdi. Hoy, undan ko'ra biror bir hunar o'rgating. Yangi kelgan bo'lsam hamchi, sizlardagi odamlarni ko'rib kelganimga pushaymon yeyapman. Tavba qildim. Bu nima deganingiz? Biz shu yerni kayvoni odamlarimiz. Kelganingizdan beri bizga qo'shilmasangiz, mundoq gaplashayam demasangiz. Agar meni bekorchi vaqtim bo'lganda-chi, uyimda o'tirib nimadir ish qilib o'tirgan bo'lardim. Sizlardek shpionga o'xshab pichirlab o'tirmasdim. O'g'lingizning miyasini g'ibat bilan to'ldirmay. Xo'pmi? Men ham nima degan bo'lsam, to'g'ri aytganman. Xudo biladi, kimsiz, nimasiz. Bolalarimizni ogohlantirib qo'yganimiz yaxshida. To'ppa to'g'ri. Birovni yomonotlik qilib gunoh orttirguncha uyingizga kirib tavbangizni qiling. Sizlar meni yaxshi bilmaysizlar. Odamni qanaqaligini bilmasdan turib yomonotlik qilish bu pastkashlik. Ha, qarangi. Bu juvonni tili biroq ekanmi? Shuning uchun ham eri tashab ketgandi. Hey, bu nima deganingiz? Yana bir marta qaytaring. Kim meni tashab ketibdi? Sizlargacha Xudodan insof so'rayman xolos. Ortimdanchi kim nima desa ham menga qizig'i yo'q. Hammani, hammalarni Xudoga soldim. Voy, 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 voy. Voy, tovba. Balo ku bu? Tovba. Dilorampa, siz aytgandek bunichi izini quritmasak bo'lmaydi. Bizga bunaqa xulqi buzuq, o'zidan kattalarni hurmat qilmaydigan qo'shni kerak emas. Bunaqalar bilan qo'shni bo'lishi o'zi ahmoq. To'ppa to'g'ri. Chora ko'ramiz shekilli. O'tiring. Voy. Keyin nima qildingiz? Mana, men o'sha Feruzani betayin axloqi buzuq deb mahalla raisiga yozdim. Endi sizlar tasdiqlab qo'l qo'yib bersanglar bo'lgani. Voy, bu ayol yaqinda ko'chib kelgan bo'lsa, uni yaqindan bilmasak. Endi bir marta ko'rdim. Yomon ayolga o'xshamaydi. Buncha soddasiz opa. Odammi, olasi ichida degan gap bor. Yurish-turishidan ma'lumki bu xotini qanaqaligi. Na salomi bor, na muomalasi. Yana begona erkaklar kelib ketib yotibdi. Voy olmasam, rostdanmi? Ha-da, men o'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Yana deng, qishanglashib, xiringlab chiqib kuzatib qo'yadi. Uyatsiz. Bunaqa benomus ayollarni mahallamizdan quritishimiz kerak. Qani, bering. Men o'zim birinchilardan bo'lib jimjimador qilib qo'l qo'yib beraman. Yo'q, men imzo qo'ya olmayman. Voy. Erim o'ldiradi. Avval o'zi bilan gaplashaylik. O'zimiz yo'lga solib ko'raylik. Rostdan ham axloqi buzuq bo'lsa, chora ko'rsak bo'ladi. Endi nimalar deyapsiz? Bunaqalar bilan gaplashib bo'larkanmi? Mahalla raisi, oila bilan shug'ullanadigan mas'ullar bor. O'shalar kelib sekin o'rganishadi, gaplashadi, chora ko'radi. Bizning vazifamiz bunaqa paytlarda ogohlantirish. Shunaqa. Ehtiyot bo'lgan yaxshi. Eri yo'q yonida. Har baloni kutsa bo'ladi bunaqalardan. Sizlarga ham maslahatim. Bunday qilmanglar. Abba. Bilib bilmay birovni yomon otliq qilish yaxshi emas. Yana yaxshigina vrach ekan, klinikasi bor ekan. Bunday ayollardan yomonlik chiqmaydi. Uzr, men imzo cheka olmayman. Voy, tovba, vrach bo'lmay qolsin. Xudo biladi, o'sha klinika ham o'zinikimi. Buncha qo'rqasiz, opa? Ertaga yana bir narsa bo'lsa,
oldimizga yig'lab kelib o'tirmang. E, mayli. E, o'rgildim. Muncha quyon yurak bo'lmasa? Mayli, quyon. E, o'rgildim. Ha, mayli. Yuring, boshqalarni oldiga kirib chiqamiz. Xo'p, yuring. Zora taklifdoshlar chiqadi, chiqadi, yuring. Hozir nima bo'larda? Ketiramiz. Odam ko'p rosa. Rabo bilan bilmayman. Sanjar, o'g'lim. Ha, oyi. Haligi gapni Firuzan o'g'liga aytdingmi? Ha, aytdim. Men oyim yaxshi, sen yolg'on gapiryapsan deb arizlab uyga kirib ketdi. Men esa ortdan mazza qildim. Boplabsan, o'g'lim. Ay. Ay. Oy. Oy, sizga nima bo'ldi? Ay. Bilmasam, o'g'lim, yana kasalim xuruj qildi shekilli. Oy, og'riqqa chidolmayapman. Yaxshimisiz? Bor. Dilora Muxolini o'g'lini chaqirib ke. Oy, mashinasida doktorga olib borib kelsin. Hozir, hozir. Oy, voy, bo'la qol. Oy. Oy. Xola, xola, eshikni oching. Xola, iltimos. Assalomu alaykum, xola, yaxshimisiz? Oy, mazalar bo'lmayapti. O'g'lingizga ayting, shifoxonaga tashlab qo'ysinlar. Oy, aytdilar. Voy. Voy, o'lmasam, yomon bo'pti-ku. Aksiga olib, o'g'lim ham uzoqqa ketgandi. Yaxshisi, tez yordamga qo'ng'iroq qilamiz. Ha? Tez keladi, ukol olib keladi. Baribir o'g'limga aytganim bilan yetib kela olmaydi-da, bolam. Bo'lmasam, sen oyining oldiga borib turgin, men tez yordamga qo'ng'iroq qilaman, xo'pmi? Boraqa. O'rgildim. O'g'lim nima senlarga xizmatkormi? Kasal bo'lsang, taksi chaqirib bor. Meni o'g'limi tekin mashinasi bor ekanmi? Kasal bo'lmay o'la. Ha, bo'pti. Tez yordamga qo'ng'iroq qilib qo'yay. Yana bir balo bo'lib o'lib qolmasin. Balosiga qolib ketmay yana. Oy, nega yuguryapsan? Tinchlikmi? Oy, mazalar qochib qoldi. Shifoxonaga borish kerak. Hozir qayerda? Hozir uyda. Mazalari bo'ldi. Ha, yosh bolani yo'lini to'sib gapga solyapsiz. A? Bor bolam. Skoriyaga qo'ng'iroq qildim. Hozir kelib qoladi. Bor sen. Nima deb yo'ldan uryapsiz? Yo'ldan urganim yo'q. Shunchaki nima bo'lganini xavotirlanib so'radim, xolos. Ha, hali mehribonman deng? O'rgildim. Xavotirlanganmish. Kech bo'lganda turli mashinalarda kelib, turli erkaklar bilan hiring-hiring qilib, bolalarimizning xulqini buzib, xavotirlanmay. Endi xavotirga tushyapsizmi? Sizga og'irligi tushmasin. Mana biz qo'shnilari bormiz. Siz jimgina ishingizga borib kelavering, xo'pmi? Tilim bor ekan deb har baloni vaysavermang, tushundingizmi? Siz kim bo'psiz ki meni shaxsiy hayotim haqida bilmasdan turib bo'xton qilasiz? Meni eraman bitta, bolaman bitta. Siz aytgan buzuq ishlardan men hazir qilaman. Qo'ying endi, o'zingizdan farishtani yasab olmang. Eshitdim. Eringizni chetelga jo'natib, o'zingiz haligi Oy. Tiliz ortiqchalik qilyotgan bo'lsa, o'zim kesib tashiman, tushundingizmi? Erim boshqa shaharda ishlaydi. Bir oyda bir marta keladi. Shaxsiy klinikasi ham bor. Qo'yvoring, og'rib ketdi qo'lim. Men ham eshitganim aytibman, qo'yvoring. Kimdan? Qaytarizda eshitgansiz, bilmadim-u. Ularni hammasi uchun javob berasan. Yiq, qo'ling ham birdek bo'lmay o'la. Og'rib ketdi-ya. Javob berarmish. G'arni g'ar desa, betingiz sapchidi-ya. Tuzuk ayol bo'lganda menga shunaqa gaplarmidi? Erini shaxsiy klinikasi bormish. O'rgildim. Yaxshiyam, mahalla raisiga ogohlantirish tashlagan ekanman. Ertaga yo'q chiqib natijasini so'rayman. Hali qarab turgin. Seni bir tobanga tayantirmasammi? Eringni ham, o'zingni ham kasalxonani yoptirib tashlayman. Ey, o'la. Shunday kunlarda birov og'rimasin ekanda, o'rgilay. Siz og'risangiz boshlab qo'ygan ishlarimiz qop ketadi. Qaysi ishlar, opa? Voy.
Anu yer yutkır yuqatmoqchi edi-ku. Juvon bo'lmay ketkur. Bilmasam, oshqozonim rosa og'riyapti-da, anchadan beri og'rimay qo'ygandi. O'sha juvon bo'lmay ketkur, biror nima qildimikan? Issiq sovuq degandek. Opa, menga biror qor hol bo'lsa, o'g'limga kim qaraydi? Aka-ukalarim ham o'zi bilan o'zi ovora bo'lsa, ey nafsingizni yelosin e. Voy toba, ha nega bunaqa sovuq niyat qilasiz? Tuzalib ketasiz hali. Bo'pti, men ham uyga chiqay. Uyda ishlarim to'lib yotibdi. Mayli, sizga ham rahmat. Olam tur, xolingni kuzatib qo'yibdi. Yaxshi bo'lib qoling. Bo'pti. Oying uydami? Ha, uydalar. Kiravering. Oy. Voy, yotavering, yotavering. Bemalol. Rahmat. Yaxshimisiz? Rahmat, keling. Siz namozasi yo'q deyishgandi. Shunga bir xabar olay degandim. Ahvolimni ko'rib kulgani kelibsiz-da. Bu nima deganingiz? Nega kulaman? Bilmadim. Meni tanimay bilmay kirib keldingiz-ku. Boshqa nima maqsadingiz bo'lishi mumkin? Meni noto'g'ri tushunmang. Har qalay qo'shnimiz. Iltimos, keting. Sizning niyatingiz boshqa. Meni bu holatda ko'rishingiz umuman istamayman. Men sizning yoningizga yomon niyatda kirganim yo'q. Issiq jonmas. Qolaversa betob bo'lish hammamizning boshimizda bor. Iltimos, keting. Mana ko'rdingiz, ahvolim og'ir. Kuling, sevining mazza qilib. Qo'ysizchi. Men Bruno sizdan kulmayman. Men haqimda yomon xayolga borishingizni ham istamayman. Mayli, men hozir ketaman. Agar yordam kerak bo'lsa, bemalol aytavering. Men tayyorman. Yaxshi bo'lib keting. Voy, shunday deding. Yussiz. Uyalmay, netmay yoningizga kirdimi? Ana endi ehtiyot bo'lish kerak. Bilib bo'ladimi? Amal sepib chiqib ketgan bo'lmasin yana. Sizni to'shakdan tura olmaydigan qilib, battar ahvolga solmasin deb qo'rqaman, qo'shni. Men ham qo'rqib qoldim. Biz uni ustidan yozganimizni eshitgan shekilida, qo'shni. Eshitsa eshitar. Yomonni bitta qilig'i ortiq degan. Undan ehtiyot bo'lish kerak. O'g'lingizga ayting, eshikni qulab olsin. O'sha kuni ham sizni yoningizga chiqayotganimda meni yo'limni to'sib popsa qildi. Vajohatidan qo'rqib ketdim. Yo'g'e. Voy ha, nega keldi-ya bu shum qadam? Boshqa joylarda uylab qurib ketganmikan? Kelib bizga qo'shni bo'ldimi? Ha, shuni ayting. Mana shu ayol. Assalomu alaykum. Kelinglar. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Biror gap bo'ldimi? Sizni ogohlantirgan chiqqandik. Tushunmadim. Siz yaqinda ko'chib kelgansiz. Bilib bilmay qo'shnilarning ishiga burun suqavermang. Siz o'zi kimsiz? Voy, voy, voy. Tanimaysizmi meni? Tanimasangiz, tanib oling meni. Shu mahallani kattasiman men. To'y marakalar meni maslahatimsiz o'tmaydi. Yaxshisi, shu men bilan ham bir maslahatlashib olishingiz kerak. Bular men bilan bir og'iz gaplashmay, hol ahvol so'ramay, dushmanga aylanishdi. Siz avval men bilan suhbat quring. Meni avval qandayligimni bilib, keyin kelsangiz bo'lardi. Voy, qandayligingiz shunday turishingizdan ma'lum-ku? Aslida sizlar aybdorsizlar. G'ibat qilib, yomonotlik qilguncha shu mahallani issiq sovug'idan xabar olib tursanglar bo'lmaydimi? Xullas opa, hammamizga tinchlik kerak. Ortiqcha muammoni bizga keragi yo'q. Tushundingizmi? Men hech qanaqa muammo chiqarganim yo'q. Istasiz, mana bular bilan gaplashib oling. Voy, siz rosa bitka chopar ekansiz-a? Quruq tuhmatga
jimgina qarab tura olmayman. Endi esa meni uyimni oldidan tuyog'inglarni shiqillatib qolinglar. Boringlar. Ordon. Ko'rdingizmi buni? Qanaqaligini? Beting ko'zingiz chaparligini? To'g'ri. Alo? Qaraysan? Ha, yaxshimisiz dadajonsi? O'zing yaxshimisan? Men ham bir haftada qaytaman. Oy, zo'r-ku. Ishlarim tugab qoldi. O'g'limiz ham sizni rosa sog'indi. Men ham juda ham sog'indim. O'zingda nima gaplar? Ishlaring yaxshimi? Ha. Ish yaxshi ketyapti. Kecha qo'shnimizning mazasi bo'lmay qoldi. Nima bo'ldi? Kasalxonaga joylashtirdim. Yaxshimi? Ahvoli juda og'ir. Yomon bo'pti-yu. Alloh shifo bersin. Shifoxonaga bormadinglarmi? Ha, vrachlar ham qarashyapti. Bechora bittagina o'g'li bilan qolgan. Eri esa o'tgan yili vafot etgan. Mayli, qo'lingdan kelganicha yordam qilgin. Qo'shnichilik menga sherik deyishgan. Xo'p bo'ladi, dadajonsa. Bo'pti onasi, tez kunda ko'rishamiz. Yo'lingiz bexatar bo'lsin, yaxshi yetib keling. Xo'p. Xo'p. May. Sanjar. Sanjar. Sanjar, qayerga yo'qolib qoldi ya bu bola yana? Sanjar. Oy, alo Sanjar. Ha, ya, assalomu alaykum. Qayerdasan o'g'lim? Nimaga boy tinchlikmi? Oldimda bo'lmaganinga ozgina xavotir oldimda o'g'lim. Hech qayerda zo'rmayaptimi? Biroz og'riyapti. Ha, oyi, Feriza xola kelgandilar. Meni dorixonaga olib chiqdilar. Sizga kerakli dorilarni olib chiqishim uchun. Hozir siz dorilaringizni olib kelaman. Nega? Nega ketasan o'g'lim? Oyi, ular haqida yomon xayolga bormang. Kecha sizni kasalxonaga olib keldilar. Dorilaringizni olib berdi. Nega menga bunchalik mehribon bo'lib qoldi-ya bular? Yana biror amal qilib meni to'shakka mixlab qo'ysa-ya. Alo, oyi, yaxshimisiz? Ha, ha, yaxshiman, yaxshiman. O'g'lim. Alo, Feruza kelsa yonimga kiritma, tushundingmi? Nega? Dorilarni ham umuman olma. Nega, oyi? Aytganimni qil, bo'ldi, yey. Ay. Muborak opani holati qanday? Feruza Odilovna, bemorning ahvoli og'ir. So'nggi choramiz qolgan. Operatsiya qilmasak, uzoqqa bormaydi. Kasallikni o'tkazib yuborgan. Oshqozonidagi yara shishib turibdi. Tezroq olib tashlamasak, yorilsa o'limga olib kelishi mumkin. Ahvoli og'ir deng. Nima yordam kerak bo'lsa, barchasini qiling. Bu ayol farzandi uchun yashash kerak. Xo'p bo'ladi. Lekin bemorning boshqa yaqinlari bormi? Xabar bersa yaxshi bo'lardi. Yo'q. Hozircha eng yaqini menman. Insonlarga har qanday og'ir holatlarda o'z yaqiningizdek his qilib, ishga kirishsiz, mas'uliyat bilan yondashasiz. U ayolni meni opam deb tasavvur qiling. Bemorni asrab qolish kerak. Siz xavotir olmang, hammasi ko'ngildagidek bo'ladi. Rahmat, charchamang. Mayli. Voy, assalomu alaykum. Qo'shni yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Ko'rgani bordinglarmi, Muborak opammi? Ha, endi boraman. Oldin qo'shnilar bilan biroz yig'in qilaylik. Yegulik olib boramiz-da. Essiz, uya topa. Ko'zdek qo'shnisiz. Ot bilan tuya bo'larmidi? Ikkita issiq non bilan ko'rib kelsangiz bo'lardi-ku. O'sha kuni ham indamay ketdingiz. Voy, nimaga unaqa deysiz? Sizchi, Feruzaning mehribonligiga ishonmang. U sizni yoningizda o'zini ko'rsatdi. Ey qo'ying, men ahmoq bo'lib sizni gapingizga ishonib o'tiribman-a. Tavba, nima balo? Sizni ham issiq suv qo'yganmi? Tavba. Nima bo'ldi o'zi bularga?
doktor. Men ahvolim og'irmi? Agar operatsiya desiz, pulim yo'q. Bittagina o'g'lim bilan yashayman xolos. Agar o'lib qolsam o'g'lim. Opajon, xavotir olmang. Hammasi joyida. Sizni operatsiya qilamiz. Hamma xarajatlar to'langan. Siz hech narsani tashvishini tortmang. Hali ko'rmaganday bo'lib ketasiz. Nima? Kim to'ladi? Qo'shnilarim to'lab berdimi? Shunaqa desa ham bo'ladi. Feruza Odilovna hammasini qo'lga oldilar. Nima? Feruza? Ha. Oy, axir u. Ha, u kishi shunaqa jonkuyar ayollar. Mana shu shifoxonaning rahbari. Sizni salomatligingiz uchun qayg'uryaptilar. Bilasizmi? O'g'lim nima qiladi ya? Yolg'iz qolib ketadimi bir o'zi? Men bu yerda yotsam. O'g'lingiz bizni uyda mehmonda bo'ladi. O'g'lim bilan o'rtoq bo'lib birga o'tirishadi. Singlim. Umringizdan baraka toping. Lekin nega menga bunchalik yaxshilik qilyapsiz? Men axir sizni opajon. Yon qo'shni jon qo'shnimiz axir. Hammamiz ham xato qilamiz. Men faqat sog'-salomat yurishingizni, o'g'lingizning baxtini ko'rishingizni istayman. Xudo xohlasa to'ylaringizda ham xizmat qilish nasib qilsin. Ilohim. Mana, men o'sha Feruzani betayin axloqi buzuq deb mahalla raisiga yozdim. Endi sizlar tasdiqlab qo'l qo'yib bersanglar bo'lgani. Voy, bu ayol yaqinda ko'chib kelgan bo'lsa, uni yaqindan bilmasak. Endi bir marta ko'rdim. Yomon ayolga o'xshamaydi. E buncha soddasiz opa. Odamni olasi ichida degan gap bor. Yurish-turishidan ma'lumki bu xotini qanaqaligi. Na salomi bor, na muomilasi. Yana begona erkaklar kelib ketib yotibdi. Voy olmasam, rostdanmi? Ha-da, men o'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Yana deng, qishanglashib, xiringlab chiqib kuzatib qo'yadi. Uyatsiz. Bunaqa benomus ayollarni mahallamizdan quritishimiz kerak. Qani, bering. Men o'zim birinchilardan bo'lib jimjimador qilib qo'l qo'yib beraman. Yo'q, men imzo qo'ya olmayman. Voy. Erim o'ldiradi. Avval o'zi bilan gaplashaylik. O'zimiz yo'lga solib ko'raylik. Rostdan ham axloqi buzuq bo'lsa, chora ko'rsak bo'ladi. Endi nimalar deyapsiz? Bunaqalar bilan gaplashib olarkanmi? Mahalla raisi oila bilan shug'ullanadigan mas'ullar bor. O'shalar kelib sekin o'rganishadi, gaplashadi, chora ko'radi. Bizning vazifamiz bunaqa paytlarda ogohlantirish. Shunaqa. Ehtiyot bo'lgan yaxshi. Eri yo'q yonida. Har baloni kutsa bo'ladi bunaqalardan. Sizlarga ham maslahatim. Bunday qilmanglar. Abbo. Bilib bilmay birovni yomon otliq qilish yaxshi emas. Yana yaxshigina vrach ekan, klinikasi bor ekan. Bunday ayollardan yomonlik chiqmaydi. Uzr, men imzo cheka olmayman. Voy, tovba, vrach bo'lmay qolsin. Xudo biladi, o'sha klinika ham o'zinikimi? Buncha qo'rqasiz, opa? Ertaga yana bir narsa bo'lsa, oldimizga yig'lab kelib o'tirmang. Emayli. O'rgildim. Muncha quyon yurak bo'lmasa? Mayli, quyon. O'rgildim. Ha, mayli. Yuring, boshqalarni oldiga kirib chiqamiz. Xo'p, yuring. Zora taklifdoshlar chiqadi, chiqadi, yuring. Hozir mana qo'shnilarga ketiramiz. Odam ko'p rosa. Rabo bilan dirlar. Opajon, siz hech nimani o'ylamang. Men yoningizdaman. Uni ustiga biz ham turibmiz. Rahmat. Qo'shni? Qayerlarda yuribsiz a? Qo'ng'iroqlarimga javob bermaysiz. Uyingizga borsam, uyingizda ham yo'qsiz. Ertaga ertalab tayyor turinglar. Nimaga? Muborakxon operatsiyadan chiqyapti. Ko'rib kelamiz. Ha, yaxshimikinlar? Ha, zo'r, otdi. Kech qolmanglar, xo'pmi? Xo'p. Ha, aytgandek, pul yig'yapman 10 ming so'mdan. Berasizmi? Ha, beraman, beraman. Unda karta raqam tashlab yuboraman.
Pul taşavarayın, hop mu? Kutaman. Bop'ta. Bop'ta mayla. Yaxshi misiz, aylanay qo'shni? Sog'intirib yubordingiz-u? Voy, yuzlaringizga qonlar yugurib olmadek bo'lib qopsiz. Ko'z tegmasin iloyim. Shukr, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Voy, ortda qolgani rost bo'lsin. Ha, shuni ayting. Hali qiladigan ishlarimiz ko'p. Aytgandek, ana Firuza sizga bir nimalar tashab yurganmidi? Haligi ko'rinishingiz yaxshi. Ular juda ham yaxshi ayol ekanlar. Voy toba, yaxshimish. Ko'zingizga bizdan avval kelib ko'rib qo'ygan uchun ko'zingizga yaxshi ko'rinib qoldimi? Yo'q, unda emas qo'shni. Men Firuzani yomon deb xato qilibman. Voy voy voy. Mana xotinni gapini qarang. Amali chir bo'pti-yu sizga. O'chiring ovozingizni. Men sizni gapingizga kirib qattiq atashibman qo'shni. Sizku meni og'ir ahvolda tashab qo'ydingiz. U esa meni yonimda turib hayotim uchun kurashdi. Firuzani hech ham yomon demayman. Mana shu kasalxona ham ularga tegishli ekan. Aslida biz g'alamiz, ig'vogar ekanmiz. Voy, bu nima deganingiz? Voy o'lmasam, shu yerlarni boshqarar ekanmi? Meni hayotga qaytargan Firuzani oldida bosh egaman. Men o'g'lim uchun kurashgan insonni oldida bosh egaman. Siz esa meni xato yo'lga boshladingiz. Siz. Bo'ldi muborak, jahlingiz chiqmasin. Hammasi ortda qoldi. Firuzani oldida biz ham qarzdormiz. Assalomu alaykum opa. Va alaykum assalom. Keling xizmat. Ish so'rab kelgandim oldingizga. Sizni ko'rsatib yuborishdi. Ha, tushunarli. Qayerlisiz? Vohadan. Nechta farzandingiz bor? Bitta farzandim bor. Erim o'tgan yili vafot etgandi. Bolamni qaynonamga qoldirib kelganman. Tushunarli. Mayli. Xo'p, ish beraman. Faqat sinov muddati bilan. Xo'p, xo'p. Mayli, roziman. Ishlayman. Mayli. Unda ertaga kelasiz va menga uchrashasiz. Xo'p? Xo'p, rahmat kattakon. Sog' bo'ling. Mayli. Bo'ldi, qo'shni. Bunaqa narsalarga aralashmang. Qudandali odamsiz. Eshitgan quloqqa yaxshi emas. Tovba. Odamni qanaqaligini bilib bo'lmas ekanda. Boshida juda ham xulqi buzuq ayolga o'xshadi. Ha, biz qayerdan bilaylik? Bo'pti. Ishim bo'lmasa bo'lmasin shu odam bilan. Undan ko'ra qo'ni qo'shnichilik qilib, kirdi chiqdi qilib yursangiz bo'ladi-ku. Ha. Bu xotindan ham bir narsa kutish qiyin. Muborak ham o'shani tuzog'iga ilindi. Ha, mayli. Men ishim nima? Endi jim yuraman. Qani qayergacha borishar ekan? Baraka toping. Opajon, mana ahvoliz ancha yaxshi. Ha. Qolgan muolajalarni uyingizda davom ettirsangiz bo'ladi. Rahmat sizga. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Firuza bilasizmi? Bo'ldi. Gapirmang. Hammasi o'tmishda qoldi. Hozir siz uchun bitta hamshira biriktiraman. Uyingizga borib nazorat qiladi. Parxezga alohida e'tibor bering. Xo'p bo'ladi, senim rahmat. Umringizdan baraka toping. Bolalaringiz rohatini ko'ring. Aytganingiz kelsin. Xabaringiz bormi yo'qmi? Ukam Asqar o'limidan oldin mendan azgina qarz olgan edi. Qarz? Qanaqa qarz? Xabarim yo'q. Dadasi, menga qarang. Akangiz o'lib ketdi. Endi hovli joy kimga qoladi? Kimga qolardi? Kenayimga qoladi-da. Ya. Siz nima? Qo'sh qo'llab ota hovlingizni ularga berib qo'ymoqchimisiz? Hovli ularniki bo'lgandan keyin. Dadasi, muncha sodda bo'lmang. Akangiz endi yo'q. Ota hovlida sizni ham haqqingiz bor. Nimani gaplashamiz? Nimani bo'lardi? To'yimizni-da. Ulug'bek aka,
Dadamdan ayrilganimizga bir yil bo'lmadi hali. Meni hozir to'y haqida o'ylashga haqqim yo'q, toqatim ham yo'q. Tushunib turibman, lekin bugun yoki ertaga to'y qilmaymiz-ku. Sovchilarni yuboraman, rasm-rusumlarni qilguncha vaqt o'tadi. Qachon endi bu hovlidan chiqib ketasiz? Voy! Bu hovlidan nega chiqib ketishim kerak? Eriz o'ldi. Bu hovli otasiga tegishli bo'lgan. Endi bu xonadonga qaynis egalik qilmoqchi. Voy, qanaqasiga? Bu meni erimning uyi-ku. O'lgandan keyin biz nomimizda qoladi. Bunga qonunan haqqim bor. Dadasi. O'sini mabablab keldim. Nima qilding? Aytdim. Hovlini bir oy ichida bo'shatib qo'yinglar dedim. Norozi bo'lganicha qoldi. Xullas. Nimaga kelganini bilsangiz kerak. Sezgan deyman. Unda yaxshi. Bu uydan qizlaringizni olib chiqib ketsangiz. Shuhratjon. Akangiz ruhi chirqirashdan qo'rqmaysizmi? Ha, men beva boshim bilan bu yetgan qizlarni olib qayerga boraman? Keney. Ana, qishloqqa keting. Aka-ukalaringiz bor, ota-onangiz bor. Biz yashayotgan uyga nega xo'jayinlik qilyapsiz? Nima? Seni oying yubordimi? Meni hech kim yuborgani yo'q, o'zim keldim. Aa, nega kelding? Janjallashganimi? Janjallashishni sizga chiqargan. Xullas kenayi, biz uydan chiqmaymiz. Hech qayerga chiqara olmaysiz. Qo'y qizim. Bo'ldi. Voy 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 voy. Sen menga hozir sapchib gapirdingmi? Jinqarcha. Hozir kuningni ko'rsatib qo'yaman. Yaxshilikcha ketinglar. Bizga rahmingiz kelsin. Hozir qayerga boramiz? Ey! Qayerga borsangiz bormaysizmi? Bizga nima? Ey, nega qoqqan qoziqdek turibsizlar? O'zingizlar ketasizlarmi yo haydaymi? A? Rasmiy ish joyisiz. Ipoteka kreditini olish biz bilan oson.